Salom, hayron bo'lman, o'sha o'tmishingmi? Eslatdim, qumsadim, o'tmishimga ko'mildim. Esingda amerikalardim, seni oppoq quyonchim. Oxirgi nafas qorguncha sevaman seni erkam. Balki boshqa dunyolarda birga bo'larmiz. Balki sevgi gullarini o'sha yerda terarmiz. Meni o'ylab qiynasang, suratlarimga qara. Meni qanchalik sevishimni Allohimdan so'ra. Oldinlari tong sahardan uyg'otardi malikam. Endi bo'lsa sensiz uyg'ongim kelmas qicham. Tushlarimga kir, balki bo'larmiz birga. Oldimda bo'lsang agar, baxtliman bir umrga. Farishtam yig'lama.